Assalomu alaykum barchaga. Demak, ushbu videoda sizlar bilan navbatdagi ajoyib ma'lumotni ko'rib chiqamiz. Xo'p. Demak, bilamizki, Windows operatsion sistemasida fleshkaga birorta operatsion sistemani yozishimiz uchun Rufus dasturidan foydalanamiz. Endi savol tug'iladi. Biz Linuxda fleshkaga birorta operatsion sistemani yoki kerakli dasturni yozishimiz uchun qaysi dasturdan foydalanamiz? Shunaqa dastur bormi degan savol tug'ilishi mumkin. Bunaqa dastur bor. Demak, biz hozir sizlar bilan shuni ko'rib chiqamiz. Xo'p. Demak, biz birinchi navbatda terminalga o'tamiz. Demak, bu yerda uning nomini yozamiz. Demak, Balena Etcher. Enter. Demak, bizlarda uning bazasida yo'q ekan. Buning uchun biz Chrome'ga kiramiz va bu yerda Balena Etcher deb yozamiz. Okay. Va mana bu yerda o'zining sayti chiqadi. Balena Etcher'ga tashrif buyuramiz. Xo'p. Demak, Download for Linux 64. Ustiga bir marta bosamiz, yuklab olamiz. Xo'p, sizlar ham yuklab olasiz. Shunaqa ko'rinishda. Demak, bizlarda download iske tushdi va save ni bosamiz. Ozgina vaqt kutib turamiz. Linuxda yana boshqa dasturlar ham bor. Men shunchaki hozir sizlarga qulay bo'layotganini aytib o'tyapman. Balena Etcher. Bundan da Balena Etcher'dan ham qulay bo'lgan dasturlar mavjud. Ularda mana misol uchun bu yerda yozishingiz mumkin. USB fleshka. Xo'p. Hozir bu yerda USB disk installer Linux deb yozamiz. Bu yerda ko'plarni chiqarib beradi. Hozir aytaylik, mana shu linkga kirib ko'ramiz. Hozir internet nimagadir ozgina sekin ishlamoqda. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, mana turli xil ko'rinishdagi nomlarni keltirib o'tgan. Mana bu yerda nomlar mavjud. Ularni o'zingiz xohlaganingizni sketchat qilib o'rnatib ko'rishingiz mumkin. Biz hozir sizlarga qulay bo'lgan Balena Etcher dasturini orqali ko'rsatib o'tamiz. Demak, kutib turamiz bu sketchat bo'lishini. Demak, biz hozir kompyuterimizga fleshka ulangan. Biz mana shu fleshkaga birorta operatsion sistemani yozishni ko'rib chiqamiz. Xo'p. Hozir deyarli 2 minutda sketchat bo'lib qoladi. Ajga kutib turamiz. Mana bu yerda qanaqa ko'rinishda birinchi select image tanlaymiz, select drive va flash. Mana shu ko'rinishda jarayon davom etadi. Xo'p, demak, biz hozir aytaylik, bu yerdan other location xo'p close qilamiz. Xo'p, close qilamiz hozir. Xo'p, bu yerdan dasturlarga kiramiz. Mana bu yerda o'sha Linux'ning 3 ta distributori joylashgan, shulardan bittasini fleshkamizga yozib ko'ramiz. Aytaylik, mint yozib ko'ramiz. Xo'p, deyarli sketchat bo'lib qolay dedi. Kutib turamiz ozgina. Agar siz Windows ishlab, bu yana bitta narsasi, bu Windows uchun ham mavjud. Yuklab olib ishlatib ko'rishingiz mumkin. Rufusdan tashqari Windowsda juda ham ko'p flashga yozadigan dasturlar. Mana bittasi Balena Etcher. Ya'ni siz shu paytgacha Rufusdan foydalanib kelgan bo'lsangiz, Balena Etcherdan foydalanib ko'rishni ham maslahat beraman. Xo'p, mana ustanovka qilib sketchat qilib bo'ldi. Endi buni ochamiz. Xo'p, bu yerda app image. Xo'p, ustiga 2 marta bosamiz. Endi bitta narsa, hozir mana biz buni o'rnata olmadik. Sababi buning faylini, ya'ni app image fayl. Demak, endi savolda Google'da ishlatishni ham o'rganish kerak. Demak, biz hozir app image fayl install Linux deb yozamiz bu yerda, ya'ni biz hozir bilmaymiz bu faylni qanaqa o'rnatish kerakligini. Shuning uchun biz mana shu ko'rinishda yozamiz. Ya'ni Google'ga yozamiz, bizlarga chiqarib beradi. Va bu yerda birinchi link ustiga bosamiz. Qani ko'ramiz, mana shu yerda qanaqa komandalar orqali ustanovka qilish kerakligini ko'rsatib o'tgan bo'lishi mumkin. Mana, demak, birinchi biz xo'p. Mana bunaqa qilamiz. Xo'p, hozir buni chiqib ketamiz bundan. Birinchi navbatda downloadsga o'tamiz. Balena Etcher va bu yerdan properties
va bu yerdan permissions ga o'tamiz va bu yerdan allow execution file as program ga bitta pichka qo'yib qo'yamiz. Xo'p, mana bu yerda ham xuddi shunaqa ko'rinishda bajarilgan. Endi biz terminalga o'tamiz va mana shu komandani yozamiz. Xo'p, demak, mana shu yerni o'zida biz terminalni ochib olamiz. Xo'p, mana ochdik va biz yozamiz u plus x va balena etcher. Mana shu b'ni yozdim, b'dan keyin tabni bossam avtomatik tarzda qolganini chiqarib beradi va enter tugmasini bosaman. Xo'p, hozir bizlarga o'zi chiqarib berish kerak. Ozgina kutib turamiz. Ozgina kutib turamiz. Xo'p. Bu yerdan terminalni yopib qo'yamiz. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa ko'rinishda yozib qo'yilgan. Balena etcher. Xo'p, hozir biz bu yerda adashdik. Adashganimiz sababi biz bu yerda zip faylni mana bu komanda orqali ishlatdik. Biz aslida app image faylini ishlatishimiz kerak edi. Qaytadan yozamiz. U+X balena etcher. Xo'p, hozir qaytadan qilamiz. Xo'p. Buni o'chiramiz. Xo'p, hozir. Kattalashtirib olay ekranni. LS qilamiz. Mana bizlarda joylashgan. Demak, chmod plus u plus x balena etcher. Balena etcher. Mayli, o'zini yozib ko'raylik. Xo'p. Balena etcher. Xo'p. 1 7 1 chiziqcha x 64 nuqta app image va enter. Hozir bu yerda nima deyapti? Ha, biz joy tashlab ketgan ekanmiz. Bu yerda mana bu narsa bo'lmaydi. Xo'p. O'rtasida buni o'chirib qo'yamiz. Enter. Xo'p, o'zi ochib berish kerak. Hozir kutib turamiz. Mana o'sha komandani yozgandan keyin mana app image ustiga 2 marta bossam mana shu ko'rinishda ochib berdi. Xo'p, mana bu yerda ko'rsatib turilgan, demak bizlarda ochib berildi. Biz bu yerdan slash from file'ni tanlaymiz. Ya'ni o'sha qaysi operatsion sistema dasturlarga kiramiz, aytaylik Linux Mint tanlaymiz. Open'ni bosamiz va bu yerda select target'ni bosamiz. Xo'p, demak bizlarda mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan papas fleshkamiz, shuni ustiga bitta tanlaymizda. Va mana bu yerda bossak, bu yerda ikkita kompyuterning o'zining disklarini ko'rsatib bermoqda. Bularga yozishimiz shart emas, bularga yozib ham bo'lmaydi. Papas tanlab select bir marta bosadigan bo'lsak va bir marta flash deb bosamiz va bu yerda parolimizni yozamiz. Enter. Demak, mana bizlarda yozish jarayoni boshlandi. Sizlar ham mana shunaqa ketma-ketlikda yozib ko'rasiz va sizlarda ham albatta o'xshaydi. Demak, biz bu jarayonni hozir oxirigacha kutib turishimiz shart emas, chunki bu ancha vaqtni olib qo'yishi mumkin. Videoni shu yerda to'xtatamiz. Demak, video sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling.